Mana o'sha 100 dollarni baqa qo'shib bering. Eshiting. Otingiz nima? Abdug'ani aka, o'sha 100 dollarni ham baqa qo'shing, 5800. Sabr qilasiz, bepul. Ana, 100 dollarni o'zini aynan qilib berasiz, aka. 5800. 26 qilib berasiz, aka. 26 qilib, sabr qilib chiqarib berasiz. Xo'p, bak. Yanvarga yetishgacha. Yanvarga o'tishga shu справка da O'ttiz turasiz, tanlagan gapda eshitdik. Mana 100 dollar berib o'tadi, uni ham bermaysiz, shu 5000, 5800 ga. Baraka. Bor baraka. Xursandmisiz? Xursandmisiz? 5800 ga bo'ladi. Xursand. Malibu 1'ni 2013-yilda ishlab chiqargan Malibu 1'ni ustidan, mexanikani ustidan Cobaltga разница 5800 dollarga bo'ldi.